Siz esa 1-2 dollar tejayman deb 3 barobar ko'proq xarajat qilasiz. Odamlar ko'rgan narsasiga ishonadi. Gap Kirliato, Rechni va Armstrong потолок haqida ketyapti. Ba'zi bir kompaniyalar arzon, sifati past mahsulotlarni ishlab chiqarib sotyapti. Arzon mahsulot shiftga qo'yilganda qiyshayib, siz xohlagan ko'rinishni bermaydi. Потолок har yili almashtiradigan narsa emas. Biz ham aynan shunday mahsulot ishlab chiqarib bera olamiz, lekin bu bizning taklif emas, bu sizning tanlovingiz. Biz aynan sizga sifatli mahsulotlarni tavsiya qilamiz. Tanlov esa sizniki. Aynan natija ham shu tanlovingizga bog'liq bo'ladi. Sifatsiz потолок qildirsangiz, 1-2 yilga bormasdan almashtirishga to'g'ri keladi. Siz esa 1-2 dollar tejayman deb 3 barobar ko'proq xarajat qilasiz. Qilgan ishimiz sizga 20 yilgacha xizmat qilish imkoniyatini beradi. 10 yillik garantiya biz uchun narx emas, sifat ustunroq. Feroselling mijozlarga bir marta mahsulot sotmaydi. Biz sizlarga uzoq yillik natija beramiz. Agarda siz ham 2-3 barobar ko'proq xarajat qilishni istamasangiz, po'latday ishonchli Vero korxonasiga murojaat qiling. Tezkor va sifatli.